bilsang <gülsön> kim yig'laydi 81 bob barcha telefon qo'ng'iroqlariga ketma ket javob qilma telefon sizga xizmat qilishi lozim sizga qo'ng'iroq qilayotganlarga emas shunga qaramasdan qo'ng'iroq jiringlaganini eshitsak bas o'zimizni sirena ovozini eshitgan o't o'chiruvchidek tutamiz darhol telefonga o'tiramiz. go'yo hayotimiz chaqiruviga shu zahoti javob berishimizga bog'liqdek men tushlik mahalla odamlarning go'yoki oshig'ich qo'ng'iroqqa javob berish uchun stoldan turib ketganliklariga ko'p guvoh bo'lganman vaholanki deyarli barcha telefon suhbatlarini keyinga qoldirish mumkin bu bilan osmon uzilib yerga tushmaydi ayni paytda biz ovozli pochtaga ham egamiz bu unchalik mukammal vosita emasdir ammo ko'p jihatdan zamonaviy texnologiyalar ato etgan yengilliklarning eng qulayi shu ovozli pochta sizning qo'l oyog'ingizni bog'lab qo'ymaydi nimani xohlasangiz o'sha ishni qilaverishingizga imkoniyat yaratadi telefon qo'ng'iroqlariga esa o'zingizga qulay paytda javob qaytarasiz ya'ni endi siz qo'ng'iroqlarga chalg'imay muhim ishlaringizni davom ettiraverishingiz mumkin telefon jiringlagani zahoti unga otilaverish ko'nikmasi qutulish juda qiyin odatlardan biri ekanligini o'zim ham juda yaxshi bilaman axir hech bo'lmasa kim va nima uchun telefon qilayotganligini aniqlashtirish uchun apparatga qarab chopish juda osonda ba'zida esa jiringlagan telefon o'zingiz xohlamagan ishni keyinga surib turish uchun juda yaxshi bahona bo'ladi lekin bering siz xira qorong'ulikka e'tibor bermasdan o'zingizning muhim ishingizni hech chalg'imasdan davom ettiraverishni o'rgansangiz balki ajoyib kitobni o'qiyotgandirsiz balki turmush o'rtog'ingiz bilan dildan suhbatlashayotgandirsiz balki bolalar bilan miriqib o'ynayotgandirsiz avvallari qo'ng'iroqni eshitgan zahoti telefonga qanchalik shoshganingizni eslab ajablanasiz